Nuh aleyhisselam. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa bitmas tuganmas hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga mukammal va batamom salovat va durudlar bo'lsin. Qur'oni Karimda nomlari ko'p zikr qilingan payg'ambarlardan biri Nuh alayhissalomdir. U zot kalom ilohiyda 43 joyda esga olinganlar. Nuh alayhissalomning qissalari Qur'oni Karimning bir qancha suralarida mufassal ravishda tilga olingandir. Jumladan A'rof, Hud, Mu'minun, Shu'aro va Qamar suralarida. Buning ustiga Kalomi Sharifning butun bir boshli surasi u zotga atalib Nuh surasi nomini olgan. Bu sura-i karima boshidan oxirigacha Nuh alayhissalom qissalariga bag'ishlangan. Bu holat Qur'oni Karimda boshqa takrorlanmaydi. Faqat Yusuf surasida shunga o'xshash holat bor xolos. Ammo Yusuf alayhissalomning qissalari bir surada kelgan. Nuh alayhissalomning qissalari esa avval ham aytilganidek bir necha suralarda kelgan. Nuh alayhissalomning nasablari. Idris alayhissalom Nuh alayhissalomga katta bobo bo'ladilar. U kishining otalarining ismi Lomak, bobolarining ismi Mutushlahdir. Nuh alayhissalomni ajnabiylar Ahnuh deb nomlaydilar. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilishlaricha, u kishi Odam bilan Nuh orasida 10 asr bo'lgan edi. Hammasi islomda deganlar. Bundan Odam alayhissalom bilan Nuh alayhissalom o'rtalarida 1000 yil o'tgan bo'ladi. Odamlarning dindan uzoqlashishlari. Alloh taolo Odam atoni jannatdan yerga tushirgach, uning zurriyotiga baraka berdi. Ular tezda ko'payib ketdilar. Kasb-u kor o'rgandilar. Ular Odam atoga kelgan dinga e'tiqod qilib, yagona Allohga ibodat qilishardi. Odam avlodini xayrli ishlardan qaytarishga ont ichgan shayton bu holga toqat qila olmadi. Kishilarni shirkka chaqirishga, but va sanamlarga ibodat qilishlariga urina boshladi. Odam atoning dastlabki avlodlari ichida Allohdan qo'rqadigan, taqvodor, solih kishilar bor edi. Ularni atrofidagilar yaxshi ko'rishar, hurmat qilishardi. Vaqt soati yetib, ular olamdan o'tganlaridan so'ng shayton qolgan kishilar orasida vasvasa qilib, "Agar sizlar vafot etgan solih kishilarni haqiqatda yaxshi ko'rsalaringiz va eslab turishni xohlasalaringiz, suratlarini chizib qo'ying. Ertayu kech nazar solib turasizlar," dedi. Odamlarga bu gap yoqib tushdi. Avval boshda suratga qarab ularni eslab turishdi. So'ngra suratlar o'rniga haykallar qilib, ibodatxona va uylarga qo'yishdi. Ular bu haykallar hech kimga foyda ham, zarar ham keltira olmasligini yaxshi bilishar edi. Lekin solih kishilarning barakasi deb haykallarni hurmat qilishardi. Vaqt o'tishi bilan haykallarning soni ham, izzat-ikromi ham ortib boraverdi. Qaysi solih kishi vafot etsa, unga haykal qo'yadigan bo'lishdi. Keyingi avlodlar o'z otalari haykallarining ulug'layotganini, ularning huzurida duo qilishayotganliklarini ko'rib voyaga yetdi. Oxir-oqibat kishilar haykallarga sajda qiladigan, ulardan yordam so'raydigan va qurbonlik ataydigan bo'lib qolishdi. Shundoq qilib, haykallar but va sanamlarga aylandi. Odamlar ularni xudo darajasiga ko'tarib, ularga e'tiqod bilan ibodat qila boshladilar. Yaratgan xoliqni qo'yib, toshdan, loydan, yog'ochdan bo'lgan haykallarga sig'inish katta xato va zulm edi. Allohning g'azabini keltiradigan ulkan gunoh edi. Yangi payg'ambarlar yuborish zarurati. Ana shunda Alloh adashgan bandalariga rahim qilib, ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun payg'ambar yuborishni iroda qildi. Parvardigor bu payg'ambar odamlarning o'zlaridan bo'lishini xohladi. Chunki payg'ambar Allohning farmonlarini kishilarga yetkazish bilan birga o'z hayotiga tatbiq qilib, o'rnak bo'lish ham zarur edi. Agar payg'ambar farishta bo'lsa, odamlar bu farishta bizdan ustunligi bor, shuning uchun farmonlarini bajarish ham oson, biz esa bajara olmaymiz deya bahona qilishlari mumkin edi.
Shuning uchun Parvardigor o'zlaridan chiqqan, o'zlariga o'xshash bir odam payg'ambar bo'lsa, bunday bahonani pesh qila olmaydilar degan xulosadan shunday iroda qildi. Shiz va Idris alayhissalomlar nabiy sifatida o'z qavmlarini xatolarini tuzatishga, to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qildilar, ammo ulardan keyin ahvol yanada og'irlashdi. Alloh taolo yana yangi payg'ambar yuborishni iroda qildi. Nuh alayhissalomning yuborilishlari. O'sha zamon u makonda yashagan kishilar ichida boy, zodagonlari ko'p bo'lishiga qaramasdan Alloh taolo Nuh alayhissalomni payg'ambar qilib tanladi. Nuh karamli, solih, aqlli, halim, to'g'ri so'z, omonatli, mehribon odam edi. Alloh taolo u kishiga vahiy yuborib, o'z qavmini dinga chaqirishga buyurdi. Nuh alayhissalom "Men sizga payg'ambar bo'ldim" deb o'z qavmlariga murojaat qilganlarida ba'zilar "Bu qachondan beri payg'ambar bo'lib qolibdi? Kechagina biz bilan yurgan edi-ku" deyishdi. Mutakabbir boylar esa "Alloh qashshoqdan boshqani topa olmabdi-da, nima boshqalar o'lib bitgan ekanmi?" deyishdi. Boshqa birovlar esa "Nuh shu yo'l bilan obro' topmoqchi, boshliq bo'lmoqchi" dedilar. Shunday qilib Nuh alayhissalom o'z qavmlarini iymonga chorladi. Sanamlarni tark etib Allohga ibodat qilishga da'vat eta boshladi. Bu holatni Alloh taolo Nuh surasida quyidagicha bayon etadi. Biz Nuhni o'z qavmiga, qavmingni ularga alamli azob kelishidan avval ogohlantirgin deb payg'ambar qilib yubordik. Nuh alayhissalom Kufa shahri o'rnidagi yerlarda yashagan ekanlar. Ana o'sha yer aholisiga payg'ambar qilib yuborilganlar. Ushbu e'tibordan ulamolar Nuh alayhissalom Arabiston yarim oroliga payg'ambar etib yuborilgan derlar. Nuh alayhissalomni anbiyolarning shayxi deb ham ataladi. Chunki u zot alayhissalom ulul azm 5 payg'ambarning biridirlar. Alloh taolo ana o'shandoq payg'ambar Nuh alayhissalomni qavmingni ularga alamli azob kelishidan avval ogohlantirgin deb buyurdi. Ya'ni agar iymon keltirib menga itoat qilmasalar, bu dunyoda to'fonning, u dunyoda do'zaxning alamli azobiga qolishlaridan ogohlantirgin deb buyurdi. Nuh alayhissalomning da'vatlari. Nuh alayhissalom bu amri ilohiyni bajarishga kirishdilar. U "Ey qavmim, albatta men siz uchun ochiq oydin ogohlantirguvchiman. Allohga ibodat qilinglar, unga taqvo qilinglar va menga itoat qilinglar. U sizlarning gunohlaringizni mag'firat qiladir va sizni belgilangan ajalgacha qo'yib qo'yadir. Agar bilsangiz, albatta Allohning ajali orqa surilmaydir" dedi. Bu oyatda zikr qilingan gunohlarning kechirilishi va belgilangan muddatgacha yashab qolish, avvalgi oyatda shart qilingan Allohga ibodat qilish, unga taqvo qilish va payg'ambarga itoat qilish ishlari bo'lsagina vujudga keladi. Ajal so'zining tafsirida ulamolar bir necha xil fikrlar aytganlar. Aslida ajal so'zi belgilangan muddat ma'nosini anglatadi, lekin xalq ichida o'lim muddati ma'nosida tushuniladigan bo'lib qolgan. Agar shu ma'noni oladigan bo'lsak, oyatdagi "sizni belgilangan ajalgacha qo'yib qo'ydik" jumlasi "Allohga ibodat qilsangiz, unga taqvo qilsangiz va payg'ambarga itoat qilsangiz, belgilangan ajalgacha yashaysiz, bo'lmasa tezroq balo qazoga duchor bo'lasiz" degan ma'noni anglatadi. Ikkinchi fikr esa bu oyatda ajaldan murod azob uqubat muddati, ya'ni Allohga ibodat qilib, unga taqvo qilib va payg'ambarga itoat qilib yursangiz, belgilangan azob uqubat orqaga suriladi degan ma'no chiqadi. Qaysi ma'noga e'tibor qilmaylik. Maqsad bir, Allohga ibodat qilish, unga taqvo qilish va payg'ambarga itoat etish. Bularning barchasi yaxshilikka, azob uqubatdan qutulishga bosh sababdir. Endigi oyatlarda Nuh alayhissalomning jihodlari va o'z qavmlaridan sarkashlari bilan olib borgan da'vat ishlari bayon qilinadi. U "Robbim, men o'z qavmimni kechayu kunduz da'vat qildim. Mening chaqirig'im ularda qochishdan boshqa narsani ziyoda qilmadi.
va albatta qachonki men ularni sening mag'firat qilishing uchun chaqirsam, ular barmoqlarini quloqlariga tiqdilar va kiyimlariga burkanib oldilar. Hamda kofirlikda sobit bo'ldilar va nihoyatda ulkan takabburlik qildilar. So'ngra albatta men ularni ochiq da'vat qildim. So'ngra albatta men ularga e'lon va sirri da'vat qildim. Bas o'z Robbingizga istig'for ayting. Albatta u gunohlarni ko'plab mag'firat qilguvchidir, dedim. Nuh alayhissalomning tazarru ila zorlanib o'z Robbisiga qilayotgan nidolaridan ko'rinib turibdiki, u zot alayhissalom o'z qavmlarini turli uslub bilan dinga chaqirganlar. Keling, u zotning ushbu mashhur nidolarini batafsil o'rganib chiqaylik. Robbim, men o'z qavmimni kecha-yu kunduz da'vat qildim. Ya'ni tinim bilmay, doimiy ravishda kechasi-yu kunduzi dinu diyonatga chaqirdim. Mening chaqirig'im ularda qochishdan boshqa narsani ziyoda qilmadi. Men ularni sening diningga qancha ko'p da'vat qilsam, ular mendan shuncha ko'p qochdilar. Da'vatim tufayli faqat ularni qochishi ziyoda bo'ldi xolos. Va albatta, qachonki men ularni sening mag'firat qilishing uchun chaqirsam, ular barmoqlarini quloqlariga tiqdilar va kiyimlariga burkanib oldilar. Men ularga kelinglar, Allohga istig'for aytinglar. U zot sizlarni mag'firat qiladi desam, ular gapimni eshitmaslik uchun barmoqlarini quloqlariga tiqib, boshlari bilan kiyimlariga burkanib oldilar. Hamda kofirlikda sobit bo'ldilar va nihoyatda ulkan takabburlik qildilar. Ular shu bilan birga o'z kufrlarida oyoq tirab turib oldilar va misli ko'rilmagan katta takabburlik qildilar. So'ngra albatta men ularni ochiq da'vat qildim. Maxfiy da'vatim ish bermaganidan so'ngra men ularni ochiq da'vat qildim, lekin bu ham foyda bermadi. So'ngra albatta men ularga e'lon va sirri da'vat qildim. Shoyatki ikkovini birga olib borsam foyda berar dedim. Ko'rinib turibdiki, Nuh alayhissalom o'z qavmlarini Allohning diniga da'vat qilishda barcha imkoniyatlarni ishga solganlar. Avval maxfiy, keyinroq oshkora, oxirida ham oshkora va ham maxfiy da'vat qilganlar. Shu bilan birga ularni qiziqtirish uchun dindorlikdan bu dunyoning o'zida yo'q keladigan foydalarini ham zikr qilganlar. Buni quyidagi oyatda ko'ramiz. Bas, o'z Robbingizga istig'for ayting. Albatta u gunohlarni ko'plab mag'firat qilguvchidir, dedim. Istig'forning lug'aviy ma'nosi mag'firatni, gunohning kechirilishini so'rashdir. Amalda banda tilida astag'firulloh va shu ma'nodagi kalimalarni aytib, dil bilan tasdiqlashdir. Umumiy ma'noda esa istig'for dindorlikni ifoda etadi. Agar bu oyatga amal qilsangiz, u zot osmondan ustingizga ketma-ket baraka yomg'irini yuboradir. U sizga mol-u mulk va bola-chaqa ila madad beradir va sizlarga bog'u rog'lar hamda anhorlarni beradir. Mazkur oyatda istig'for va rizqlar bir-biriga bog'liqligiga ishora qilinmoqda. Qur'oni Karimning ko'pgina oyatlarida qalb pokligi, dindorlik va hidoyatda yurishda rizqning mo'lligi, farovonlik va serobchilik kelib chiqishi ta'kidlangan. Jumladan A'rof surasida agar shahar, qishloq aholisi iymon keltirsalar va taqvodor bo'lsalar, albatta biz ularga osmonlar u yerdan barakotlarni ochib qo'yamiz. Va lekin ular payg'ambarni yolg'onga chiqardilar. Biz ularni qilgan ishlari tufayli azobga oldik, deyiladi. Shunga o'xshash oyatlar Moida, Hud va boshqa suralarda ham bor. Demakki, qaysi xalq Allohdan qo'rqsa, yaxshi amallarni qilsa, adolat va omonlikni joriy qilsa, Alloh u xalqni yer yuzida peshqadam qilib qo'yadi. U xalq farovonlik, taraqqiyot va baxtli hayotga erishadi. Gohida Xudodan qo'rqmaydigan iymonsiz xalqlar ham farovonlikka yetishishi mumkin, lekin bu sinov uchun bo'ladi. Keyinroq haqiqiy holat zohir bo'lib, ko'zga ko'rinib turgan farovonlik ortidagi muammolar oshkor bo'la boshlaydi. Bu Parvardigorning o'zidan qaytgan bandalariga yuborilgan azobning boshlanishi bo'ladi. Yana Nuh alayhissalomning o'z qavmlariga qilayotgan xitoblari davom etadi. Sizlarga nima bo'ldiki,
Allohning azamatini o'ylab ko'rmaysizlar yoki Allohning azamatidan, qudratidan qo'rqmaysizlar? Holbuki u sizlarni holatma holat yaratdi. Ya'ni onangiz qornida bir holatdan ikkinchi holatga va hokazo holatlar o'tkazib yaratdi. Alloh 7 osmonni qandoq qilib tabaqa-tabaqa yaratib qo'yganini ko'rmadingizmi? Va ular ichida oyni nur va quyoshni chiroq qilib qo'yganini ko'rmadingizmi? Ushbu narsalarning hammasi odamlarning holatma-holat yaratilishi ham, 7 osmonni tabaqa-tabaqa xalq qilinishi ham, oyni nur va quyoshni chiroq qilib qo'yilishi ham har bir banda uchun Allohning cheksiz qudratiga dalil bo'lib xizmat qilishi kerak. Har bir banda mazkur narsalardan o'ziga kerakli xulosani chiqarib olib, Allohning azamatini o'ylashi, unga iymon keltirib, itoat va ibodat qilishi lozim bo'ladi. Keyingi oyatlarda ham banda Allohning azamatini o'ylashi, Alloh tomonidan unga berilgan ne'matlarni shukrini qilishi lozimligi haqida so'z ketadi. Va Alloh sizlarni yerdan o'stirib chiqaradir. Odatda yerdan o'simliklar o'sib chiqadi, lekin oyatda bizlarning o'stirib chiqarilishimiz haqida zikr qilinyapti. Buni shundoq tushunish mumkin. Hozirgi zamon ilmiy kashfiyotlari har bir jonzot, shu jumladan siz bilan biz insonlar ham hayotimizda nabototlarga va ularga bog'liq narsalarga asosan yashar ekanmiz. O'ylab ko'raylik. Hayvon go'shtini iste'mol qilamiz. O'sha hayvon esa nabotot yeb yashaydi. Hatto baliqqa nazar solsak ham silsila bo'lib oxiri o'simlikka borib taqalar ekan. Shundoq qilib Qur'oni Karim qisqa qilib inson yashashi uchun zarur bo'lgan asosiy g'izoga ishorat qilgan. Albatta, buni Allohdan boshqa hech kim qila olmaydi. Banda o'zini yerdan o'stirib qo'ygan zotga iymon keltirishi, uning azamatidan qo'rqishi, unga itoat va ibodat qilishi lozim. Chunki so'ngra sizlarni unga qaytaradi va yana chiqaradir. Ya'ni Alloh sizlarni o'ldirib, yana qayta yerning ichiga, qabrga kiritadi. Sizga hayot bergan zot sizdan hayotni ham oladi. Sizni yerdan o'stirgan zot sizni yana yerga qayta kiritadi. Oxiratda esa qayta tiriltirib, sizni yana yerdan chiqaradi. Shuning uchun ham siz doimo uning azamatini o'ylab ish qilishingiz lozim. Bu ish qiyomat kuni sizni qayta tiriltirish bilan bo'ladi. Ana o'shanda bu dunyodagi zarra og'irligidagi yaxshi-yu yomon hamma amallarimiz hisob-kitob qilinadi. Shuning uchun ham Allohga iymon keltirish, unga itoat va ibodat qilish kerak. O'zingiz o'ylab ko'ring. Alloh taolo sizni faqat yaratibgina qo'ymagan, balki bu dunyoda yashashingiz uchun hamma sharoitni muhayyo qilib bergan. Va Alloh sizlarga yerni gilamdek to'shab qo'ydi. Unda siz keng yo'llardan yurishingiz uchun deb aytadi. Alloh taoloning bandalar uchun yerni gilamdek to'shab qo'yishi xuddi o'tirish, yotish, ovqatlanish va boshqa hayot farovonligi uchun zarur ishlarga yaxshi joy hozirlash uchun gilam to'shalgandek Alloh yerni to'shab qo'ydi degan ma'noni anglatadi. Ya'ni Alloh yerni keng, tekis va jihozlangan gilamdek qilib qo'ydi. O'z gilami ustida xohlagancha yastanib yotgan kishidek xohlaganingizni qilishga moslab qo'ydi. Alloh taolo yerni inson uchun, u hayot kechirishi uchun maskan qilib qo'yganini eslatganidan so'ng ham Nuh qavmi o'z zalolatidan qaytmadi. Nuh alayhissalomning hasratlari. Shunda Nuh alayhissalom o'z ishlarini, dardu hasratlarini yana to'kib soldilar. Nuh: "Ey Robbim, albatta ular menga isyon qildilar va moli, bola chaqasi husrondan boshqani ziyoda qilmaganga ergashdilar." Ya'ni boylarga ergashdilar. "Va nihoyatda ulkan makr qildilar." Makr maxfiy ravishda yomonlik tadbirini qilish. Nuh alayhissalom qavmidagi mutakabbir boylarning qilgan ulkan makrlari quyidagilardan oyatda bayon qilinadi. "Va ular: Olihalaringizni hech tark qilmanglar va albatta Vadni ham, Suvani ham, Yag'usni ham, Ya'uqni ham va Nasrni ham tark qilmang," dedilar.
Nuh aleyhisselam qissalari sharhida eslatib o'tganimiz shayton vasvasasi tufayli kishilar haykallarga sig'inishining bayoni ushbu oyatda nozil qilinganining guvohi bo'ldik. Rivoyatlarda kelishicha Vad, Suva, Yag'us, Ya'uq va Nasrlar ahli solih, taqvodor kishilar bo'lganlar. Kishilar ularni nihoyatda yaxshi ko'rganlar va hurmat qilganlar. Vaqt soati yetib, ular vafot etganlaridan so'ng shayton vasvasasiga uchib, kishilar ularning suratlarini chizganlar, so'ngra haykallarini yasaganlar. Avval boshida ularni ziyorat qilganlar. Asta-sekin dardlarini ularga aytadigan bo'lishgan. Oqibatda vaqt o'tishi bilan ularni xudo deb e'tiqod qilganlar va ularga ibodat qilganlar. Nuh alayhissalomning duolari. Dar haqiqat ular ko'plarni adashtirdi va sen zolimlarga zalolatdan boshqani ziyoda qilma dedi. Ko'rinib turibdiki, Nuh alayhissalomning bu duolari nihoyatda alamli duo. Nuh alayhissalom o'z qavmlariga qilgan ushbu duoibatni Alloh subhanahu va taolo u zotga sening qavmingdan hozir iymonga kelganlaridan o'zgasi zinhor iymonga kelmas deb xabar berganidan so'ng ularning iymonlaridan noumid bo'lib turib qilganlar. Keyingi oyatda esa ochiq-oydin javob keladi. Ular xatolari tufayli g'arq qilindilar. Bas do'zaxga kiritildilar. Bas o'zlariga Allohdan o'zga yordamchi topa olmadilar. Ulamolarimiz ushbu oyatni azobi qabrga dalildir deganlar. Chunki Nuh alayhissalomning qavmlari to'fonga g'arq qilinganlaridan so'ng olovga kiritilganliklari haqida so'z ketmoqda. Oxirat olovi qiyomatda bo'lishi hammaga ma'lum va mashhur. Bas, shundan ushbu oyatda xabar berilgan Nuh alayhissalomning qavmi kiritilgan olovdan murod qabr olovining azobidir. So'ngra Nuh alayhissalom o'z duolarida davom ettilar. Va Nuh, ey Robbim, yer yuzida kofirlardan birorta ham harakatlanuvchini qo'ymagin. Albatta, sen ularni tek qo'ysang, bandalaringni adashtirurlar va fojir u kofirdan boshqa tug'maslar. Nuh alayhissalom Alloh taologa birorta ham kofirni qo'ymay halok qilishini so'rab qilgan duolaridan so'ng bu duoning sababini ularni tek qo'ysang bandalaringni adashtiradilar va fojir u kofirdan boshqa tug'maydilar deb izohlamoqdalar. Nuh alayhissalom bu narsani qayerdan bilganlar degan savolga ulamolarimiz uzoq davom etgan tajribadan deb javob berganlar. U zot qavmning tabiatini bilardilar, tajribadan o'tkazganlar. Ulardan bir odam o'z bolasini Nuh alayhissalomning oldilariga olib kelib, "Ey bolam, manavindan hazir bo'l, u kazzobdir. Otam menga ushbu vasiyatni qilgan edi," derdi. Nuh alayhissalomni ko'rsatib turib. Shundoq qilib kattalar, yoshlar buzilib boraverardi. Ulardan birovi iymonga kelmasdi. Nuh alayhissalom o'tgan oyatda kofirlarni duoibat qilganlaridan so'ng, endi keladigan oyatda mu'minlarni duoi xayr qiladilar. Robbim, meni mag'firat qilgin. Mening ota-onamni ham va uyimga mu'min bo'lib kirganlarni va mu'minlar u mu'minalarni ham va zolimlarga halokatdan o'zga narsani ziyoda qilma, dedi. Nuh alayhissalomning duolari qabul bo'ldi. Alloh taolo kofirlarni bitta ham qo'ymay halok qildi. Chunki ular insoniyat badaniga tushgan qorason kasalidek edilar. Ularni kesib tashlamasa bo'lmas edi. Qur'oni Karim islomga muxoliflar bilan bo'lgan tortishuvlarda o'tgan payg'ambarlar va ularning qavmlari qissalarini ta'sir qiluvchi bir ibrat sifatida ishlatgan. Shu bilan birga bu qissalar mushriklardan ko'plab azor yegan, mashaqqat chekkan payg'ambar alayhissalom va u kishiga ergashgan musulmonlar qalbini taskin tortishi va quvvatlantirish uchun ham zarur bo'lgandir. Sarkash qavm ila tortishuv. Mazkur holat Nuh alayhissalomning o'zlarining o'ta sarkash qavmlari bilan olib borgan da'vatiy jihodlarining sodda bir ko'rinishi xolos. Aslida esa u zot uzoq vaqt va turli holat va sharoitlarda da'vat olib borganlar. Ana o'sha xilma-xillikni yaxshiroq anglashimiz uchun A'rof surasidagi Nuh alayhissalom qissalariga oid oyat karimalarini ham o'rganib chiqaylik.
Alloh taolo buni quyidagicha bayon etadi. Batahqiq biz Nuhni o'z qavmiga yubordik. Bas, u ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga undan o'zga iloh yo'q. Albatta, men sizlarning buyuk kunning azobiga giriftor bo'lishingizdan qo'rqaman, dedi. Har bir qavmga o'sha qavm ichidan tanlab payg'ambar yuborish Alloh taoloning odati. Shu holda bandalarga oson bo'ladi. Zero, o'sha payg'ambar o'z qavmining tilini, urf-odatini, tabiatini va boshqa jihatlarini yaxshi biladi. Qavmlar ham payg'ambar bo'lib kelgan zotning shaxsini yaxshi tanidilar. Nuh alayhissalom o'z qavmlariga: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga undan o'zga iloh yo'q", dedilar. Ma'lumki, Qur'oni Karimda ibodat lafzi ma'lum bir diniy amallar tizimini emas, butun hayotini ma'lum bir ta'limotga, hukmga amal qilib o'tkazishni anglatadi. Shundan xulosa qilib, Nuh alayhissalomning Allohga ibodat qilinglar degan ko'rsatmalarini hayoti dunyoda Allohning ko'rsatmalari asosida yashanglar degan ma'noda tushunamiz. Jamiki payg'ambarlar asosan ushbu da'vat ila yuborilganlar. Sizlarga undan o'zga iloh yo'q. Iloh so'zi ibodatga loyiq zot ma'nosini anglatishini yaxshi bilamiz. Demak, yuqoridagi ma'nodan hissa. Sizlar uchun aytganini amalga oshirib, unga bo'ysunib yashashingiz lozim zot Alloh. Undan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q degani bo'ladi. Ya'ni Allohdan boshqa zotning hukmiga bo'ysunmaslik qat'iy ta'kidlanadi. Shu bilan birga Nuh alayhissalom o'z qavmiga nima sababdan bunday da'vatni qilayotganlarini ham eslatib, "Albatta, men sizlarning buyuk kunning azobiga giriftor bo'lishingizdan qo'rqaman", dedi. Allohning payg'ambarlarining va jumladan Nuh alayhissalomning ham maqsadi qiyomat kunining azobiga bandalarining giriftor bo'lmasligi, o'sha kun azobiga duchor bo'lmaslik uchun Allohga ibodat qilish, unga iymon keltirib, bu dunyoda uning hukmlarini ado etib yashash kerak. Hayotning hamma jabhasida uning aytganlarini qilish, qisqasi, uning haq diniga mukammal amal qilish bandaning birlamchi vazifasi. Chunki bu dunyoning mutlaq hokimi uning o'zi, uning qavmidan bo'lgan zodagonlar, albatta biz seni ochiq oydin zalolatda ekaningni ko'ryapmiz, dedilar. Har bir qavmning o'z zodagonlari bo'ladi. Ularni zodagon qilgan mol dunyosi, puli, kuch-qudrati, makkorligi va ustamonligi bo'ladi. Bu zotlar qavm nomidan gapirish haqqini o'zlariga o'zlari berganlar. Shu toifa zodagonlar Nuh alayhissalom qavmlarida ham bor edi. Ular Nuh alayhissalomning da'vatini eshitishlari bilan darhol o'ylamay, netmay qavm nomidan: "Albatta, biz seni ochiq oydin zalolatda ekaningni ko'ryapmiz", dedilar. Kofirlar har qachon iymon, din va diyonatni zalolat deb nomlaydilar. Ularga Allohning hidoyatini olib kelgan Nuh alayhissalomga: "Sen ochiq oydin zalolatdasan", deyishmoqda. O'z qavmidan bunday noma'qul gaplarni eshitgan Nuh alayhissalom: "U ey qavmim, menda zalolat yo'q. Balki men olamlarning Robbidan payg'ambarman. Sizlarga Robbimning yuborganlarini yetkazaman, nasihat qilaman va Alloh tomonidan siz bilmagan narsani bilaman. O'zingizdan bo'lgan bir kishiga sizlarni ogohlantirish uchun va taqvo qilib, shoyat rahmatga erishsangiz deb Robbingizdan eslatma kelganida ajablanasizlarmi?" dedi. Payg'ambarlarning vazifasi kishilarga tushuntirish, da'vatni yetkazish. Shuning uchun Nuh alayhissalom qavmlaridan noshoyista javobni eshitgan bo'lishlariga qaramay, ularga haqiqatni anglatishga harakat qildilar va ularning ko'ngillarini ovlash uchun: "Ey qavmim, menda zalolat yo'q", dedilar. Ya'ni, "Men siz o'ylayotgandek adashganim yo'q. Men adashuvda emasman. Balki men olamlarning Robbidan payg'ambarman. O'zimdan o'zim sizlarga so'zlayotganim yo'q. Barcha olamlarning Robbi meni sizlarga payg'ambar qilib yubordi. O'sha ulug' vazifani ado etib, men sizlarga Robbimning yuborganlarini yetkazaman. Alloh taolo ikki dunyo saodatiga erishishingiz uchun nimalar qilishingiz lozimligini bayon qilib, sizlarga ko'rsatmalar, amrlar, nahiylar, turli hukmlar yo'lladi.
yuborilgan bu ko'rsatmalarni sizga men yetkazyapman xolos. Shu bilan birga kerak bo'lib qolganda sizlarga o'z tomonimdan nasihat qilaman. Chunki men Alloh tomonidan siz bilmagan narsani bilaman. Xuddi shu bilimim sizlarga nasihat qilish uchun menga imkon beradi. Keyin oyatning davomida Nuh alayhissalom o'z qavmlarining u kishining payg'ambar bo'lib kelganlaridan ajablanganliklarini noo'rin ekanini hamda payg'ambarlikning asl maqsadini bayon qildilar. O'zingizdan bo'lgan bir kishiga sizlarni ogohlantirish uchun va taqvo qilib shoyat rahmatga erishsangiz deb Robbingizdan eslatma kelganda ajablanasizlarmi? Dedi. Darvoqa, kishilar nima uchun ajablanadilar? Axir ajablanishga o'rin yo'q-ku. Pok, zakovatli, rostgo'y, o'zida oliy insoniy fazilatlarni jamlagan bir insonni Alloh elchi payg'ambar qilib olsa, buning nimasi ajablanarli? Boz ustiga, payg'ambar bo'lgan inson ularning orasidan bo'lsa, ular uning shaxsini yaxshi bilsalar, bu ham yetmaganidek, payg'ambar ularni yomonlikdan qaytarib, Allohning rahmatiga erishlari uchun jon chekayotgan bo'lsa, payg'ambar bo'lgan zot asosan odamlarga robbilardan kelgan tirik eslatma bo'lsa, odatda har bir insofli insonga haqiqiy maqsad tushuntirilgandan keyin u bir oz bo'lsa-da xovuridan tushib, o'zini o'nglab, aqlini peshlab mulohaza yuritadi. Ammo qalbi ko'r kofirlar iymon haqida har qancha ko'p va xo'p pandu nasihat eshitsalar ham aqllarini peshlamaydilar, fikr qilmaydilar. Nuh alayhissalomning qavmi bilan ham xuddi shu hol ro'y berdi. Nuh alayhissalom ularga kuyinib tushuntirishlariga qaramay, bas uni yolg'onchiga chiqardilar. Hamda bu noqulay holat misli ko'rilmagan darajada uzoq davom etdi. Bas u ular ichida 50 yili kam 1000 yil turdi. Ankabut surasi 14-oyat. Nuh alayhissalom qavmlarini 950 yil davomida iymonga da'vat qildilar. U zotning payg'ambar bo'lguncha ham to'fon balosidan keyin ham yashaganlari e'tiborga olinsa, umrlari bundan ham uzoq kechgani oydinlashadi. Bu haqda Imom Jaloliddin Suyuti o'zlarining Ad-Durrul Mansur fit Tafsiri bil Ma'sur kitoblarida Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan quyidagilarni rivoyat qiladilar. Alloh taolo Nuh alayhissalomni 40 yoshligida payg'ambar qilib yubordi. U o'z qavmini 50 yil kam 1000 yil Allohga da'vat qildi. To'fondan keyin 60 yil yashadi. Hatto odamlar ko'payib, keng dunyoni tor qildilar. Bir odamning 1000 yildan ortiq hayot kechirgani ko'plarga g'alati tuyulishi mumkin, lekin bu narsa inkor qilib bo'lmaydigan haqiqatdir. Qur'oni Karimda kelgan xabarni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ayni choqda bu hol aql tarozusida tortsa bo'ladigan oddiy bir ish. Qadimda kishilarning umrlari uzun bo'lgani hammaga ma'lum. Buning ustiga oz sonli jonzotlarning umri uzun, adadi ko'plarniki qisqa bo'lishi ham tajribada ko'rilgan. Nuh alayhissalom insoniyat to'fon tufayli qirilib ketgan bir davrda yashaganliklari e'tiborga olinsa, mazkur umr uzoqlik oddiy bir hol ekani bilinadi. Nuh alayhissalom davrlardagi sinov imtihon Alloh yo'liga birovning qadam bosmay turib qolishidir. Allohning payg'ambari Nuh alayhissalom turli yo'llar bilan 950 yil da'vat qilsalar ham, ozgina odamdan boshqa hech kim iymonga kelmadi. Bunday holda ko'plar sinovga dosh bera olmay qaytib ketishi mumkin. Ammo haqiqiy iymon sohiblari butun dunyo abadiy kofir bo'lib o'tsa ham, o'z iymonlaridan qaytmaydilar. Nuh alayhissalomning davrlarida ham shunday bo'ldi. Nuh alayhissalom va u zotga iymon keltirganlar iymonlarida sobit qoldilar. Oxirgi duoibad. Kofirlar esa shuncha yillar o'tsa ham iymonga kelmadilar. Ularning iymonga kelishiga hech qanday umid qolmagandan so'ng Nuh alayhissalom duoibad qilishga, jumladan: "Ey Robbim, shubhasiz qavmim meni yolg'onchi qildilar. Bas, o'zing men bilan ularning oramizni yaxshilab ochgin va menga hamda men bilan birga bo'lgan mu'minlarga najot bergin", deyishga majbur bo'ldilar. Nuh alayhissalom o'z qavmining o'ta ketgan sarkashligini hamda
zalolatga mahkam yopishib olganini, ularga va'z nasihat ta'sir qilmasligini anglab yetdilar. Shuning uchun ham iltijo ila Alloh taologa nido aylab: "Ey Robbim, shubhasiz qavmi meni yolg'onchi qildi. Bas, o'zing men bilan ularning oramizni yaxshilab ochgin va menga hamda men bilan birga bo'lgan mu'minlarga najot bergin" deb duo qildilar. Nuh alayhissalom avvalo holatni bayon qildilar: "Ey Robbim, shubhasiz qavmi meni yolg'onchi qildi" dedilar. "Ey Robbim, men sening amringni yetkazganimda o'z qavmim meni yolg'onchi qildi. U nobakor qavmning hidoyatga yurishidan umid uzildi." Keyin esa Nuh alayhissalom Alloh taolodan o'sha nobakor qavm bilan o'z oralarini ochiq qilib qo'yishini so'radilar. "Bas, o'zing men bilan ularning oramizni yaxshilab ochgin. Ular bilan oramizda hech qanday aloqa qolmaydigan qilgin." Va nihoyat Nuh alayhissalom o'zlariga va u zotga ergashgan mu'minlarga najot so'rab va menga hamda men bilan birga bo'lgan mu'minlarga najot bergin deb duo qildilar. Duo qabul va kema yasashga amr. Alloh taolo Nuh alayhissalomning bu duolarini qabul qildi va Nuhga: "Qavmingdan avval iymon keltirganlardan boshqa hech kim iymon keltirmas va ularning qilmishlaridan qayg'uga tushmagin. Bizning riyoyatimiz va vahiyimiz ila kema yasagin hamda zulm qilganlar to'g'risida menga gap ochmagin. Albatta, ular g'arq bo'lguvchilardir" deb vahiy qildik. Hud surasi 36-37 oyatlar. Keragicha da'vat qilindi, tushuntirildi. Iymonga keladiganlar kelib bo'ldi. Qolganlar gap-so'z, nasihat ta'sir qilmaydiganlardir. Endi ular iymon keltirmaydilar. "Ey Nuh, qavmingdan avval iymon keltirganlardan boshqa hech kim iymon keltirmas va ularning qilmishlaridan qayg'uga tushmagin. Sen o'z vazifangni bajarib qo'yding. Ulardan senga zarar yetmaydi. Ular nima bo'lsa, bo'ldilar. Ularni Allohning o'ziga havola qil. O'zing esa bizni riyoyatimiz va vahiyimiz ila kema yasagin. Kema yasashingni biz riyoyamizga olamiz va o'zimiz vahiy orqali o'rgatib turamiz. Hamda zulm qilganlar to'g'risida menga gap ochmagin. Albatta, ular g'arq bo'lguvchilardir. Iymon keltirmaganlar o'zlariga katta zulm qildilar. Ular azobga duchor bo'ladilar. Albatta, hammalari g'arq bo'lib ketadilar. Sen esa ularni kechirish, azobdan saqlab qolish haqida menga so'z ochma. Ularning kuni bitgan. Endi hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi." U kema yasamoqda. O'z qavmidan bo'lgan zodagonlar qachon oldidan o'tsalar, uni masxara qildilar. U: "Agar bizni masxara qilsangiz, biz ham xuddi siz bizni masxara qilganingizdek sizni masxara qilurmiz. Bas, yaqinda kimga sharmanda qiluvchi azob kelishini va kimning ustiga muqim azob tushishini bilib olursiz" dedi. Hud surasi 38-39 oyatlar. Allohning amrini bajo keltirib, payg'ambari Nuh alayhissalom kema yasamoqda. U zot yaqinda keladigan to'fondan o'zlarining va iymon keltirgan oz sonli kishilarning qutulib qolishiga sabab bo'luvchi kemani yasamoqdalar. Payg'ambar o'laroq, Allohning vahiysini qabul qilib olgan shaxs o'laroq butun vujud ila berilib kema yasamoqdalar. U zotning bu harakatlari kofir qavmlarga kulgili ko'rindi. U kishi yasamoqdalar u: "O'z qavmidan bo'lgan zodagonlar qachon oldidan o'tsalar, uni masxara qildilar. Kechagina payg'ambarman, Allohdan menga vahiy keldi" deb yurgan odam bugun najorlik qilib kema yasashi ular uchun kulgili edi. Lekin Nuh alayhissalom bu ishni o'zlaricha qilayotganlari yo'q. Kema yasash ham Allohning vahiysi ila bo'lmoqda. Shuning uchun u zot mutlaqo jiddiylik bilan ishlamoqdalar va mutlaqo mustahkam ishonch ila: "Agar bizni masxara qilsangiz, biz ham xuddi siz bizni masxara qilganingizdek sizni masxara qilamiz" dedilar. Chunki u zot Allohdan kelgan vahiy orqali o'zlarining qutulib qolishlarini va masxara qilayotgan kofirlarning g'arq bo'lishlarini yaxshi biladilar. Shuning uchun so'zlarining davomida:
Bas, yaqinda kimga sharmanda qiluvchi azob kelishini va kimning ustiga muqim azob tushishini bilib olursiz, dedi. Azob kimga keladi? Bizgami, sizgami? O'shanda ko'ramiz. Ana o'shanda haqiqiy masxara qilish vaqti keladi. To'fon. Mana, o'sha vaqt ham keldi. Toki bizning amrimiz kelib, tannur favvora otganda u kemaga har narsadan bir juftdan va ahlingni ol. Magar avval so'z ketganni olma va iymon keltirganlarni ham ol dedik. U bilan birga iymon keltirganlar juda oz edi. Hud surasi 40-oyat. Bunaqa holatlarda har xil gaplar bo'lishi avvalgi tafsirlarimizda aytilgan. Tannur nima? Kattaligi qancha? Favvora qanday otilgan? Kemaga nimalar chiqqan u qanday chiqqan, qaysinisi oldin chiqqan u qaysinisi keyin chiqqan va hokazo gaplar ko'p. Bunga o'xshash narsalar eski paytda Isroiliyot deb nomlanmish yahudiylarning qissalaridan ba'zi kitoblarimizga o'tib qolganini muhaqqiq olimlarimiz alohida o'rganib isbot qilganlar. Bu ishlarni tushungan holda ulardan iloji boricha chetlanganimiz ma'qul. Ishonchli bo'lmagan xabarga, asossiz turli rivoyatlarga suyanib gapni ko'paytirishning hojati yo'q. Qur'oni Karimda aytilganining o'zi yetarli. Tarix, jo'grafiya ilmlariga kelganida ijtihod qilish emas, aniq ma'lumotlar kerak. Qur'oni Karim esa hidoyat kitobi bo'lganidan asl e'tiborni ibratga qaratgan. Misol uchun ushbu to'fon hodisasida bizga tannurning kattaligi yoki undan favvora qanday otilib chiqqanligi emas, balki nima uchun to'fon bo'lib, olamni bosdi-yu bu hodisadan qanday ibrat olishimiz kerakligi muhim. Agar tannurning shakli yoki shunga o'xshash boshqa ma'lumot biz uchun zarur bo'lganida Qur'oni Karimda zikr qilingan bo'lardi. Alloh taolo ushbu oyatda to'fon hodisasining boshlanishidan xabar bermoqda. Toki bizning amrimiz kelib tannur favvora otganda, ya'ni to'fon bo'lish haqidagi farmonimiz kelib, tannurdan suv otilib chiqa boshlagan vaqtda Nuhga xitob qilib dedik. U kemaga har narsadan bir juftdan va ahlingni ol. Magar avval so'z ketganni olma. Ya'ni mahluqotlarning har turidan bir juftdan, bir erkak, bir urg'ochi qilib ol dedik. Shuningdek, ahling oila a'zolaringni ham ol. Magar ahlingdan oldin olmaslikka halok bo'lishiga so'z ketib qolganlarni olma dedik. Nuh alayhissalom oilasidan halok bo'lishga so'z ketib qolganlar xotini bilan bir o'g'li. Ularni kemaga olmasligi amr qilindi. Shuningdek, va iymon keltirganlarni ham ol dedik. Bundan keyin Allohning o'zi u bilan birga iymon keltirganlar juda oz edi deb bayon qilmoqda. Ha, Nuh alayhissalom uzoq vaqt, 50 sanasi kam 1000 yil da'vat qilishlariga qaramay, sarkash qavmning ozginasidan boshqasi iymonga kelmadi. Shu sabab ila bu tuzalmas dardisarlarni dunyo tanasidan butunlay kesib tashlash uchun Alloh hammasini g'arq etishni iroda qildi. Va u kemaga mininglar. Uning yurish ham, turish ham Allohning ismi ila bo'lur. Albatta Robbim mag'firatli va rahimlidir, dedi. Hud surasi 41-oyat. Ya'ni Nuh alayhissalom to'fon boshlanganida o'zlari bilan olishlari kerak bo'lganlarga qarab kemaga mininglar. Uning yurish ham, turish ham Allohning ismi ila bo'lur, dedilar. Kemaning har bir lahzasi Allohning rioyasi va himoyasi ostida bo'lishiga ishoratan aytilgan gap. Ya'ni qo'rqmanglar. Qanchalik katta va dahshatli to'fon bo'lsa ham, bu kemaga zarar qilmaydi. Alloh taoloning o'zi uni saqlashni zimmasiga olgan, demoqdilar. Albatta Robbim mag'firatli va rahimlidir, dedi. Ya'ni Alloh kofirlarni g'arq qilib, butunlay yo'q qilib yuborayotgan bo'lsa ham, u zotning mag'firat qilguvchilik va rahimlik sifatlari barqaror. U bizlarni kemaga chiqadiganlarni mag'firat qiladi va bizga rahimdillik ko'rsatadi, dedilar. Va u kema ularni tog'lardek to'lqinda olib ketayotganida Nuh bir chetda turgan o'g'liga: "Ey o'g'lim, biz bilan birga mingin. Kofirlar bilan birga bo'lmagin", dedi. Hud surasi 42-oyat. To'fon dahshatli tus olib kelardi.
Nuh aleyhisselam ve şerikleri najot kemasiga minganlaridan so'ng u kema ularni tog'lardek bo'lib mavj urayotgan to'lqinlar ustida olib keta boshladi. Shu payt Nuh aleyhisselam o'g'illaridan birining bir chetda ajralib turganini ko'rdilar. Dahshatli to'fonda da otalik mehrlari ustun kelib, bir chetda turgan o'g'liga: "Ey o'g'lim, biz bilan birga mingin, kofirlar bilan birga bo'lmagin", dedi. Ammo oqpadar o'g'il yoshlik g'ururi ila javob berib: "U o'g'il toqqa joylashib olsam meni suvdan saqlaydi", dedi. "U esa bugun Allohning amridan saqlovchi yo'qdir. Magar kimni rahim qilsagina saqlar", dedi. Shunda oralarini to'lqin to'sdi va u o'g'il g'arq bo'lganlardan bo'ldi. Hud surasi 43-oyat. Kofir bo'lgandan keyin qiyin ekan. Ulug' payg'ambar bo'lmiş otaning gapini eshitib turib ham, bostirib kelayotgan dahshatli to'fonni ko'rib turib ham, toqqa joylashib olsam meni suvdan saqlaydi, dedi. Kofir o'zi o'rganib qolgan tor doirada o'ylaydi. Allohning amri kelganda odatdagi sabablar ish bermay qo'yishini xayoliga ham keltira olmaydi. Ammo bu haqiqatni yaxshi anglagan Nuh payg'ambar alayhissalom esa yana otalik mehri ila mazkur haqiqatni bolalarining qalbiga solishga harakat qilib, "Bugun Allohning amridan saqlovchi yo'qdir, magar kimni rahim qilsagina saqlar", dedi. Allohning azobi kelgandan keyin hech kimni hech narsa qutqara olmaydi. Tog'u tosh ham, undan boshqasi ham. Kofirlarni to'fon balosi ila halok etishga Allohning irodasi ketgan. Ularni birortasini ham hech kim hech narsa qutqara olmaydi. Illo Alloh o'zi rahim qilgan bandalarini najot kemasida qutqarib qolishini ham iroda qilgan. Ota bolaning gapi shu yerga yetganida oralarini to'lqin to'sdi va u o'g'il g'arq bo'lganlardan bo'ldi. Boshqa kofirlarning barchasini g'arq qilganidek, uni ham to'fon balosi olib ketdi. To'fon tugadi. Vaqt soati yetib, to'fon tinchidi. Dunyoni sukunat bosdi. Ey yer, suvingni yutkin. Ey osmon, o'zingni tutkin, deyildi. Suv quridi. Farmon bajarildi va kema Judi tog'iga joylashdi. Hamda zolim qavmlar yo'qolsin, deyildi. Hud surasi 44-oyat. Hammasi Allohning amri ila bo'ldi. To'fon vaqtida o'ziga zarracha suv singdirmagan zamin, "Ey yer, suvingni yutkin" xitobiga binoan hamma suvni yutdi. To'fon vaqtida tinmay jala quydirib turgan samo, "Ey osmon, o'zingni tutkin" amriga binoan o'zini tutdi. Undan bir tomchi ham suv tushmay qoldi. Suv quridi, farmon bajarildi va kema Judi tog'iga joylashdi. Eski tafsir kitoblarimizda Judi tog'i qayerda ekanligi haqida turli rivoyatlar keltirilgan, lekin avval aytilganidek, ilmiy asosda isbot etilmagandir. Hozir u tog' bugungi Turkiya hududlarida ekani sobit bo'ldi. Mazkur kemaning qoldiqlari ham topildi. Hamda zolim qavmlar yo'qolsin, deyildi. Odatda yoqmagan shaxs yoki jamoadan qutilganda shunga o'xshash gap aytiladi. Kofirlarni to'fon g'arq qilib, ulardan mu'minlar qutilganda shu gap aytildi. Shu payt Nuh alayhissalomning otalik mehrlari yana jo'sh urdi va Nuh Robbiga nido qilib: "Robbim, albatta o'g'lim ahlimdandir. Albatta va'dang haqdir va sen hukm qilguvchilarning eng hikmatlisisan", dedi. Hud surasi 45-oyat. Ya'ni bu bilan Nuh alayhissalom: "Ey Robbim, sen menga ahlingni qutqaraman deb va'da bergan eding. O'g'lim ahlimdan-ku. O'sha bolamni menga bergin. O'zing hikmat ila hukm chiqarguvchi zotsan", demoqchilar. Alloh taolo Nuh alayhissalomning bu nidolariga quyidagicha javob berdi. "U zot, ey Nuh, albatta u ahlingdan emas. Albatta u yaxshi amal emasdir. O'zingning ilming bo'lmagan narsani zinhor so'ramagin. Men senga johillardan bo'lmasligingni nasihat qilaman", dedi. Ushbu oyatda Alloh taolo ulug' haqiqatni
kişiler orasidagi haqiqiy bog'liqlik rishtasi qon, irq, nasl bilan emas, balki iymon bilan ekanligini bayon qilmoqda. U zot Nuh alayhissalomga xitob qilib, "Ey Nuh, albatta u ahlingdan emas" demoqda. Ya'ni u o'g'ling sening sulbingdan bo'lgani, jigar go'shang ekani bilan ahling emas, chunki albatta u yaxshi amal emasdir. Ya'ni uning qilgan ishi yaxshi emas. U kofirlik qildi. U kofirligi bilan sening ahlingdan bo'la olmaydi. Iymoni borlar sening ahling bo'ladi. O'zingning ilming bo'lmagan narsani zinhor so'ramagin. O'g'lingni ahlimdan deb qutqarishni so'raganingdek. Men senga johillardan bo'lmasligingni nasihat qilaman, dedi. Bilmagan narsalaringni so'rayverib, johillar qatoriga qo'shilib qolmagin deyman. Misol uchun, yuqoridagi savoling bilan insonlar orasidagi haqiqiy aloqa iymon aloqasi ekanidan, aql deganda kimni e'tiborga olish kerakligidan, Alloh o'z va'dasini qanday bajarganidan bexabarga, johilga o'xshab ko'rinyapsan. Holbuki, Alloh iymonli qalblar o'rtasidagi rishtani har qanday aloqadan ustun qo'yadi. Aql deganda iymonli aqlni ko'zda tutadi. Aqlingni qutqazishga va'da bergan bo'lsa, senga haqiqiy aql bo'lganlarni to'fon balosidan xalos etib qo'ydi. Nuh alayhissalom shoshilib Allohdan panoh so'radi. U, "Robbim, men o'zimning ilmim bo'lmagan narsani sendan so'ramoqdan panoh tilarman. Agar meni mag'firat qilmasang va menga rahim ko'rsatmasang, ziyon ko'rguvchilardan bo'lurman", dedi. Hud surasi 47-oyat. O'zini bilgan odam uchun bir og'iz gap kifoya qiladi. Nuh alayhissalom kerakli xulosani chiqarib oldilar. Endi yuqoridagi o'xshash savollarni bermaslikka qaror qildilar. Hamda Alloh taolodan mag'firat va rahmat so'radilar. Alloh taolo o'z zotga so'ragan narsalarini berdi. "Ey Nuh, bizdan senga va sen bilan birga bo'lgan ummatlarga bo'lgan tinchlik va barakotlar ila kemadan tushgin. Yana bir ummatlar bo'lur. Ularni bir oz huzurlantirurmiz. So'ngra ularni bizdan bo'lgan alamli azob tutar", deyildi. Hud surasi 48-oyat. Ya'ni senga va iymonli ummatlarga bizdan salom, tinchlik va xayru barakotlar bo'ladi. Kemadan tushib istiqomat qilaveringlar. Ammo dunyo huzurini ko'zlaganlar bo'lsa, ularni bu dunyoda istagan narsalari bilan biroz huzurlantiramiz, lekin oqibatda ularni biz tomondan alamli azob tutadi. Tarixchilar ta'kidlashlaricha, Nuh alayhissalom bilan najot kemasida 80 kishi o'z oilalari bilan bo'lgan. Ular kemada 150 kun bo'lganlar. Nuh alayhissalom mustaqil shariat ila kelgan birinchi payg'ambar bo'ldilar. Nuh alayhissalom shirkdan ogohlantirgan birinchi payg'ambar bo'ldilar. Nuh alayhissalom payg'ambarlarning shayxi nomini olganlar. Alloh taolo An'om surasida "Bundan oldin Nuhni ham hidoyat qilgan edik va uning zurriyotidan Davud, Sulaymon, Ayyub, Yusuf, Musa, Xorunni ham hidoyat qildik. Chiroyli amal qilguvchilarni ana shunday mukofotlaymiz", degan. Nuh alayhissalom eng ko'p umr ko'rgan inson va payg'ambardirlar. U zot tarixchilarning ta'kidlashlaricha Makka-i Mukarramada Masjidul Haromning yaqiniga dafn qilingan.